Bitta joyga chiqib kelmasdim man. To'pgina tongda chiqib ko'chaga qaytar edim qadar do'stlar bilan kezardim shovqin solib shaharda. Na bir kitob qo'limda, na iymon bor dilimda, shaytonning vasvasi. Har kunim yig'lash bilan o'tadi. Kunim doim yig'lash bilan o'tadi. Surish kerak dedimda men sigaret aroqqa uzilmasdi o'z edimda har kun bitta go'zal Nima aybim bor ekan? Aldar edim. Nima aybim bor ekan? Unutardim tun o'tgach yangisi bor ertalab so'ngra shayton ulfatlar qo'shdi meni qimorga or nomusim bu o'yinda tikilar ekan bekorga endi uyga.